Qizim, mani taniyapsanmi? Buncha katta qiz bo'lib ketding. Mani taniyapsanmi? Bu nima qilganingiz? U mani ham qizim. Man onasiman. Mani ham haqqim bor unga mehr berishga. Sanmasmiding mana shu norasida go'dak tashlab ketgan? Orzu havasim bor deb. Manga qarang, haligacha kitob daftaringizni ko'tarib yurganingiz yurgan. Man zato orzu havasimga erishgan ayolman. Mashinam bor, uy joyim bor. E, bilaman qanaqa erishganing. Boshqa bu harom oyog'ing bilan bolani olib kel. Bor, orzu havasingni ketidan yur. Jo'na. Dada, bu ayol kim? Bu hech kim emas. Tanimayman. Qilgan qilmishidan afsuslanish yo'q. Go'yoki rozdek ko'ngillari to'q. Bir go'dak qalbi nogiron qilib yurarlar bearmon jilmayib kulib.